Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Andijon mashina bozorini Nexia narxlari bilan tanishamiz. Boshladik. Bu Nexia 2 bor ekan, Andijon shahardagi. Yili 2011-yil, 5000 dollar deyilyapti. Probegi yozilmagan. Xo'p, mashinaga balonlari mexki balon, Infinity diskga qo'yilgan, bir qo'l haydalgan idealni mashina ekan. Bu kraskalar haqida ma'lumot berilmagan, telefon raqamini aytaman, so'ra olasizlar. 99lik kod bilan 067 55 57. Mashinani rasrochka qilib ham olsa bo'lar ekan, lizing qilib telefonda gaplashaverasizlar. Nexia 1 sotiladi, bu ham Andijonda. Yili 97-yil, 3000 dollar narxlanyapti. Variantga ham qilib beriladi. Xohlasanglar 1 yillik, xohlasanglar 2 yillik puliga gaplashasizlar. Qolgan ma'lumotlar berilmagan, kraskasi yo boshqa narsalar telefon raqamiga telefon qilib so'rab olasizlar. Telefon raqami 90lik kod bilan 146 95 97. Nexia 2 sotiladi. Rangi oq, Andijon shahrida. Yili 2009-yil. 400 ming kilometr yurgan probegi 5100 dollar deyilyapti. Yana savdolashasizlar, mashin holati yaxshi, mana orqada chustitlar qo'yilgan. O'rtacha umumiy olganda yaxshi Nexia. Kelishtirib beradi, savdolashasizlar. Oldi kapotida kraskasi bor ekan, qolgan joyi yaxshi. Telefon raqami 99lik kod bilan 903 66 69. Nexia sotiladi. Nexia 1 rangi oq, Qo'rg'on tepani mashinasi. Yili 2006-yil, 321 ming kilometr yurgan halol probegi 5000 dollar deyilyapti. Bir qo'l haydalgan toza mashina. Udar bo'lmagan, lekin kichkina petnolari bor ekan. Metani bor. Yana savdolashchilarning kelishtirib beradi. Telefon raqami 90lik kod bilan 141 44 10. Nexia 2 sotiladi Andijonda. Yili 2009-yil, rangi qora ekan. 4700 dollar aytilyapti. Savdolashchilar kelishtirib beradi. Oldi kapot ustida va orqa qanotda kraska bor ekan, lekin ichiga o'tmagan. Qolgan ma'lumotlarini telefon qilib so'ra olasizlar. Telefon raqami 93lik kod bilan 246 09 00. Nexia 2 sotiladi, Andijon shahrida turibdi. Xo'p, yili 2008-yil, probegi yozilmagan, 4800 dollar aytilyapti. Xo'p, mashina radnoy kraska ekan, hech qayeriga kraska tegmagan. Yangi akkumulyator qo'ygan. 1.6 motor, motori moy yemaydi. Metani o'rnatilgan ekan. Xullas, ideal mashin. Faqat shu boshqa mashin olish maqsadida sotilyapti. Telefon raqami 93lik kod bilan 413 07 17. Nexia 2 sotiladi, Andijon shahridagi mashinasi. Yili 2015-yil, 1000 kilometr yurgan. Deyarli 5 probeg mashina, 8000 dollar deyilyapti. To'liq radnoy mashina, faqat turgan. Qanaqa boshqa narsasi yo'q. Hamma joy toza, radnoy, yangi mashina. Yili 2015.
Xo'p, telefon raqami 94lik kod bilan 105 7007. Yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Nexia 3 bor. Polni navorot qilingan Andijonda. Lük qo'yilgan, zavodda qo'yilgan lük. Oldi orqa polni paralar qilingan Merc deflektor qo'yilgan. Salonga Android monitor qo'yilgan. Polni aqua print qilingan salon. Hyundai rul qo'yilgan. 1800 voltlik subwoofer qo'yilgan. Merc tuning. Shumkasi 2 sloy qilingan. Navigator o'rnatilgan. Malibu bumper qo'yilgan yuqasidan. Oldi ablsovkasi Audiniki qilingan. Salon Alicantara qilingan ekan. Qisqa qilib aytganda boshqa narsa qiladigan joyi qolmagan mashinani. Yili 2017 yil, 71 ming kilometr yurgan. Narxi 10 ming dollar deyapti. Yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Juda avaylab chetki minilgan mashina. Telefon raqami 93lik kod bilan 441 0002. Nexia 3 bor ekan, yangi 2020 Andijonda mashina bu. 25500 kilometr yurgan probegi 8400 dollar deyilyapti. Hamma joyi radnoy. Kraska shinasi yo'q, metan gaz o'rnatilgan. Savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Telefon raqami 99lik kod bilan 909 99 98. Nexia 3 sotiladi. Andijon shahrida turibdi. Xo'p, yili 2017 yil ekan, ikkinchi qo'l egasi. 134 ming kilometr yurgan probegi. 8 ming dollar deyilyapti. Mashin top toza mashin. 4-chi pozitsiya avtomat korobka. Xo'p, telefon raqami 99lik kod bilan 908 0008.